Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz, sizlarni kuzatib borayotganlar. Bugungi video obzorimizda Yakkasaroy tumani Rakatda joylashgan 3 sotuv yer uchastkasiga ega bo'lgan uy-joy. Binoning umumiy kvadraturasi 360 kvadrat metr maydon tashkil qiladi. 3 ta o'rindan iborat bo'lgan uy shunaqa fasad ko'rinishiga ega. Bu joyda navesi tegida 2 ta mashina sig'adigan joy bor, alohida darvoza va alohida eshik qilingan hovliga kirish uchun. Eshikdan hovliga kirganda chap tarafda hojatxona joylashgan. Hovlini ko'rinishi hovlida chap tarafda va o'ng tarafda yashil maydon uchun joy qoldirilgan. Ikkita yonma-yon qurilgan uy. Shundan bittasi sotildi va bittasi endigina remonti tugallandi va sotuvga chiqdi. Endi imoratning ichiga kiramiz. Imoratga kirganimizda katta hovliga ko'zimiz tushadi. Birinchi qavatda hol, o'ng tarafda oshxona, birinchi qavatda joylashgan mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona va ikkita sanuzel bor. Bittasi umumiy va bittasi mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxonaning ichida joylashgan. Demak, imoratga kirganda o'ng tarafda oshxonaga kirdik. Oshxona joylashgan, kufinning mebellari yasatilgan, tayyor holatda uni ko'rib turibsizlar. Shunaqa ko'rinishga ega bo'lgan oshxona. Katta vitrajli panoramali oyna romlari o'rnatilgan. Yer uchastkasining razmeri 10 ga 30. Har bitta qavat 120 kvadrat metr maydonni tashkil qiladi. Bu joyda birinchi qavatda joylashgan umumiy yuvinish xonasini ko'rinishi. Mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxonaning ichiga kiramiz. Mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxonaning razmeri uzunasiga 6 metr va eniga 5 metrni tashkil qiladi. Bu xonaning ichida alohida yuvinish xonasi joylashtirilgan. Orqa hovli kichiroq joy, letni kuxni uchun ajratilgan. Yaqinroq kelib ko'rsataman. Tushunarli bo'lish uchun yana bir marta aytib o'taman. Birinchi qavatga kirdik. Hol, holda alohida eshik qoldirilgan va unaqa katta rom o'rnatilgan joyda yana bitta eshik ochilgan. Shu joyda yozgi kuxniga dostup bor. Demak, birinchi qavatda oshxona, hol, mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona, ikkita yuvinish xonasi bo'ldi. Endi imoratning ikkinchi qavatiga ko'tarilamiz. Bu imoratda umumiy 5 ta xona va 5 ta sanuzel bor. Bitta sanuzel holida joylashgan va qolgani imoratning ichida joylashtirilgan. Ikkinchi qavatga ko'tarildik, chap tarafda ikkita yotoqxona, o'rtada hol. Va ikkinchi qavatga ko'tarilganda o'ng tarafda yana bitta xona joylashgan. Bu yotoqxonani ichida alohida o'zini yuvinish xonasi bor. Razmeri 6 ga 5. İkinci qavatdagi ikinci yotoqxonaga kirdik. Bu xonada imoratda balkon qismiga chiqsa bo'ladi. Bu xonaning razmeri 5 ga 5 bo'lib tushgan. Balkon qismi. Va ikinci qavatda hovlini ko'rinishi.
Bu uy joylashgan joyi lokatsiyasi Rakat mahallasida joylashgan kartinka. İkinci qavatda joylashgan umumiy yuvinish xonasining ko'rinishi. Ve ikinci kavatta joylashgan üçüncü yotoqxonaga kirdik. Bu xonani razmeri ham uzunligiga 6 metr ve eniga 5 metr. E'tibor qilsanglar, mana shu joyda shkaf yasatish uchun joy qoldirilgan. Demak, ikinci kavatta 3 ta yotoqxona bo'ldi. Ve iki de sanuzel, bir tanesi umumi yuvinish xonasi ve bir tanesi ota-onalar uchun ajratilgan yotoqxonani ichida joylashgan yuvinish xonasi. Uchta xonadan bir tanesi ota-onalar uchun ve iki tanesi bolalar uchun ajratilgan. Endi imoratni podvol qismiga tushamiz. İmorat tagi butunlay podvol qilingan. Demek ki ikkita xonadan iborat, bittasi damashniki natator uchun ve bittasi trenajyor uchun ajratilgan xona. Podvolni bir burchagida kotelni joylashtirilgan, ikkita Baxi firmasiga tegishli bo'lgan kotel o'rnatilgan. Demek ki ko'rsatgan uyimizi Yakkasaroy tumani Rakat mahallasida joylashtirilgan. Şu joyda qurilgan ikkita yonma-yon qurilgan uydan bittasi sotilgan ve bittasi sotuvga chiqdi. 3 sotuv yer uchastkasiga ega bo'lgan uy joy. Binoni umumiy kvadraturasi 360 kvadrat metr maydonni tashkil qiladi. 5 ta xona va 5 ta sanuzeli bor. Bu uy narxini opisaniga yozib qo'yamiz. Qiziqadiganlar 99li 856 70 80 raqamiga murojaat qilishingiz mumkin.